Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzuyimiz ekler shirinligini tayyorlash. Bizga kerak bo'ladigan mahsulotlar 6 donada tuxum, 300 gram un, 300 gramda sariyog, 1 chimdim tuz, 1 osh qoshiqda shakar va 300 ml'da suv kerak bo'ladi. Avvalambor ishimizni sariyog'ini mana bunday maxsus tavaga solib olamiz. Ustidan suv qo'yamiz. So'ngra 1 chimdim tuzni solib, gazga qaynatishga qo'yamiz. Massa qaynab chiqqandan so'ng shakarni solamiz. Shakarni solib aralashtirib olgandan so'ng gaz pechimizni biroz pasaytirgan holatda unni oz-ozdan solib kavlab turishimiz kerak bo'ladi. Tayyor bo'lgan bo'tqali massamizni xona haroratida sovutib olamiz. Sovib bo'lgan massamizni alohida idishga solib olamiz. Va bu tayyor massamizga tuxumni qo'shib aralashtirib olamiz. Bu massamizni aralashtirib olamiz. Tuxumni solib aralashtirib oldik. Massamiz mana bunday quyuq bo'tqa holatida bo'lishi kerak va bu bo'tqamizni mana bunday oldindan tayyorlab olingan silikon qopchalariga solib olamiz. Solib olganimizdan so'ng pergament qog'oz qo'yib shakl berib olamiz. Ekler xamirlariga shakl berib oldik. Shakllarni istagan turda berishingiz mumkin va bularni 160-170 darajadagi issiqlikka 25-30 daqiqaga qo'yib pishirib olamiz. Ekler shirinliklarimiz pishib chiqdi. Uni gaz pechidan olamiz.
Buni birozgina sovutib olamiz. Eklerlarimiz sovib ham oldi va bularni ichiga oldindan tayyorlab olingan muzqaymoqli kremdan foydalanamiz. Ekler şirinligimizni bezatib oldik. Buni bemalol oila a'zolaringiz bilan iste'mol qilishingiz mumkin. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.